Hunarlaringni ko'rib qo'yaychi. Assalomu alaykum. Hunarmand Xiva obunachilari. Xudo xolasa, bugun yangi bozor. Bo'stonmadi berog'i. Bo'stona ikki dona eshik, bir yakka bir yarmi eshigimiz akka Bo'stonga kirdi. Komplektni ochiq korona samoqlari bilan birga bo'ldi. Kvadrat metr 950 ming so'mdan hisoblashdik. Ko'rishingiz mumkin. Eshikni ochilib ketganishini sifatini. Eshigimizda korona svetdagi laminat ishlatildi. 0.8lik laminat. Kraskalarni turetski kraska yurildi. Laklar sepildi üstünden ko'rishingiz mumkin yaldirab turishini. Korobkalar ham 10 santilik orqasidan portlab yiqildi. Rezinkalar ham обязательно bo'ladi. Sıqma rezinka. Eshik paketdagi ahamiyat berasiz. Muhammad eshikni beklab kapuni. Bos men bek. Tera go'ching bormi? Polvon. Eshikni ochib qo'ygan ahamiyat bering. Bu anda ikki eshigimiz. Zamoqlari so'la keladi yana ko'rishingiz mumkin. Kumush svet ishlatildi eshigimizga. Kompressorni eshitib bilasan? Usta eshik to'g'risidagi fikringizni ayting. Necha ekan eshik ha? Yoqdimi? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Havo yaxshi ekan, bo'ladi, ko'ngildagidek. Bugun yine bugungi sanani ham aytib bering, xalq bilsin. Yangi yil. Yangi yil yine, yangi yilda yangi eshik. yangi eshiklar yine. Xudo xolasa 2026-yilda Ikki eshik. Havo. Eshikni zakaz etdim. Havo. Endi buni yana ikkisini zakaz etaman. bo'ldi. Xudo xolasa. Yaxshi ekan, bo'ladi. Açılıp beklenişlerini görüp bering bu eshikni bir. Evet. Eshiklar aytgan joyingizda turadi. 90 gradusda qurilgan eshik. Mana. Ko'nglingiz shodmi bizning ishdan og'a? Yaxshi ekan. Ishlaringizga rivoj. Rahmat. Katta rahmat. Yangi yil bilan hammani tabriklaymiz. Yangi yil Havo. bilan endi tabriklaymiz. Xudo xolasa. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizning kuzatishda davom eting. Siz ham rahmat og'a. Bizning ishimizni xohlab va ishonib topshirganingiz uchun biz ham yana ko'ngildagidek etib aytib topshirdik. Ertangi kuni yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin shu xonadonlarda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Telefon urib aloqaga chiqib bog'lanamiz. Xudo xolasa ishlarimizni ikkinchi ustanovkamizdamiz. Qo'shko'pirda. Ko'rishingiz mumkin. Yani. Birinchi ustanovkamizdagi eshiklardan oynali varianti. Bu kadar ko'raverasiz. Bugun 31 dekabr bo'lmasdan qaramasdan ustanovkadamiz yana. Mana yana bir eshigimiz. Ikki ve ikki dona yarmi, bir dona ikki eshikni ustanovka qilib berdik. Ko'rib bahosini beraverasiz. Yangi bog'da qurgan eshigimiz. Yer varmi? Usta, eshiklar to'g'risida fikringizni ayting. Bahrama. Eshiklar. Ajoyibmi? Rahmat. Eshik aytgan vaqtida keldimi? Ko'nglingizdagidek sifatli bo'ldimi? Sifatlanmasi zo'r, normal. Chislani ham aytib bering bugun chislani. Birinchi bugun. Ustamiz doğulgan günü kelaverasizlar. Shunday bo'ldi, qadar ki. Qadar kayna. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizani kuzatishda davom eting. Shu xonadonlar hamma vaqt yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Rahmat, rahmat. Endi bayramlarda kelib o'tirish hammamizga nasib etsin. Ilohim, duo qilaylik, Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlik omonlikda, bir birlarimizdan ahil ittifoqchilikda, bir birlarimizga mehru oqibatda bo'laylik. Mana bu kelayotgan yangi yillar, ilohim, hammamiz uchun xayrli bo'lsin. Yillarimiz, kunlarimiz, oylarimizni Alloh barakotli qilsin. Shunday umr bersinki, har bir umrimizga shukrona qilib o'tkazishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Alloh yurtimizni tinch, vatanimizni obod, turli balolardan, kasallik va illatlardan Allohni o'zi saqlasin.